Beshimboy aka, Ha, Beshimboy aka, ha. Sizlar bir iltimos bilan kelgandim. O'zi mani uyimga hamma iltimos bilan keladi. Qanday iltimos yana? Shu bachani og'ziga bir puflab bersangiz, sizdagi bir boy, yaxshi odam bo'lsa. Hozir men shuni og'ziga tuflasam boy bo'ladimi shu bacha? Ha. A, boyliga tufligi nima daxli bor? Jinnimisan sen? Ha, siz tuflang qani, nima ishingiz bor? Man qani? Bitta Qo'y. bitta tuflang. Olib kelg'ay, tuflayman, lekin mandan emas, erta bir gap bo'lsa. Ya tuflang qani, bor bachaman. رخسانه نارنجی جام نارنجی Berdayin narsa. Nima qilyapti? Beshim, Ha? Beshim. Ha, zer. Yur bu yoq. Nimaga? Oldima. Nima bo'ldi? Yur. نارنجی رخسانه Yuring, mana bunga qarang. Buni bo'lishiga qarang. Kim bu? Mani o'g'lim, esingizda bo'lsa, sizlar tuflatgandim og'ziga. 30 yil oldin. Sizdagi bir boy, yaxshi odam bo'lsin deb sizlar tuflatgandim. Bo'lishiga qarang, hali bo'lmish bo'lib ketdi bu. Og'ay, men senga shu payt aytuvdim-ku, Nasim, men tufligim bilan bu bacha boyib ketmaydi, yaxshi odam bo'ladi deb aytdim-ku. Hozir men buni nima qilay endi man? Necha yoshiga kirdi bu? 31. Yana 2 yil kutasan. Qanday? Men ham 33 yoshimdan keyin ishlarim yaxshi bo'lib ketadi. Ungacha ankashdim. Voy, onangni. Ha, tur qani, yana 2 yil kutayotganimiz. Tur. رخسانه نارنجی.